65 Gentra avtomashinasi haydovchisini tashqariga chaqirishyapti. Men uchun oshxonasi eshigiga tayga qo'yib qo'yibsiz. Oshxonani egasiz deb aytdi. Hurmatli do'stlar, bugun Namangan terma, Andijon terma komandasiga qarshi. Inshaalloh bugun ham chiroyli seyflarni ko'rasizlar. Inshaalloh. Terma jamoasi va Andijonning terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuvning birinchi taymi boshlandi. To'pni mezbonlar boshlab berishdi. O'rta yur, o'rta. Ura. Zarba.
Ket. Zor. Yaxşı, Yaxşı
Anjon terma jamoasida jarima maydoni. Jarima to'p tepish imkoniyati bor. Kunchin almashtir rahmat. Shahbor. Shahbor. Shah o'zi chiqar. Voy. Shah. Qo'rqanda ham bor, qo'rqanda ham bor. Gapir. Zo'r da, Shokir zo'r! Davo, davo, o'ynanglar! Shokir zo'r!
Uchrashuvda hozircha hisob o'zgargani yo'q. Sal uyg'onish berishdi. Burxonda. Tashavorma, tashavorma. Ahmad Zul. Mahdi Allah'a şey. Bol olsa.
Shut up.
Tasavvur mu? Vay! Vay! Vay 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 vay! Top anjoylardan davomasidan chiqib ketdi. Uchrashuv birinchi taymining so'nggi daqiqalari. Uchrashuvning birinchi taymi 1-0 hisobida Namangan terma jamoasi foydasiga yakunlandi. Mani o'rtada to'pmi? Chiroyli tashabbuslar o'g'ri ketdi.
Unga birisi üspetil desen çıkmaz. Manunga birisi üspetil olmaz. Geçen gün kolay mısın o çekkede? Kim kiray da bölse? Kim de bölse? Git kele de onda. Kiray da paz birisi üspetilse böyle de. Bak ki kararını görüyoruz. Nereden açtın onu? Bir sürü kontrol. Agar burkon çıktı, aga pas geçti. Münelik çıksın ama bizi atayım diye. Çıksın. Yani orta ne bana? Kiray ol dese sınav götürüyor. Agar ortadan kilit sanki kiray yok. Ortada ben borman dese kiray gelme oldurmadı. Sal Oğuz buradan oynaş gela. Oğuz buradan oynaş gela. Şahan, Şahan sonra mitte o çıkıcı oydu. İgire var. Uzun ne abi? Sikir bir daha. Fakat sırayla birbirine igire var. Şah. Birbirine getir. Yavrum çıkasın. Namangan ve Andijon terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuvning ikkinchi taymi boshlandi. Uchrashuv birinchi taymi 1-0 hisobida Namangan, ya'ni mehmonlar foydasiga yakunlangan edi. Şu ikinci taymı acayip vaziyat. Hammasi yaxshi o'xshayapti safda. Başını al. Hadi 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 hadi. Hadi. Önceliklerden zarbeler böyle yaptı. Polis kurbanı Damas avtomobilinin operasyonundaki karakteri yaptı. Kanday vaziyat. Okay.
Anjonliklar uzoqlardan zarbalar qilishga harakat qilishmoqda. Yine tekrar.
Ayakta çıkardı. Anjon terma jamoasi time out oldu. Beşlerlikle çıktı. Hadi.
Top darvozaga ham bormadi. Muxlislarga qarang, muxlislarga. Stadionni muxlislar tark etishni boshladi. Muxlislar tark etmoqda. Uchrashuv yakunlanishiga 7 daqiqadan oshiqroq vaqt bor. Stadiondan esa muxlislar birin-ketin ketishmoqda. Ayni vaqtda hisob Namangan terma jamoasi foydasiga 3-0 ko'rinishda. Darvozabondan sev. Xotirjamlik bilan boshqarishmoqda. Raqiblardan yana bir xato. Hammad!
Zikro Burhan. Üçlü. Bizde oyuncu anlaşmakta Muhtar Eke. Acayip. Acayip. Anjonliklar hisobni bittaga qisqartirishmoqda. O'z hisoblarini ochishmoqda. 3-1. Yalangan terma jamoasi time out oldi. Anjonliklar comeback qilishmoqchi. Natija berarmikin? Stadionni yarim muxlis tark etmoqda. Nimaga? Nasibda. Bichina nima? Agar bosga bo'lib bermadim bu endi. Yo'q, yana bichina. 5 minut. 5 minut. Topu ver. Yapılmaz mı da? Stop, stop, hold on.
Bari ham bor. Abi. Şu yakınlanışıga 3 saniyeden ko'proq vaqt qoldi. 2 kamak. Uchrashuvning so'nggi soniyalari o'tib bormoqda. Uchrashuvning so'nggi soniyasi. Oxirgi zarba anjonliklardan. Natija qanday bo'lar ekan? Ayni vaqtda hisob 3-1 Namangan terma jamoasi foydasiga. Mehmonlar hisobda oldinda borishmoqda.
sudyalarning sudyalarning g'ulamliklari uchun o'yin yakunlanmoqda. Ayni vaqtda hisob 3-2 Namangan terma jamoasi oldinda. Sudya sotilgan. Ushbu videoni ham sudya ko'radi degan umiddaman. Sudya qo'shimcha 3 minut qo'yib berdi. Natija bo'lmadi. Namangan terma jamoasi va Andijon terma jamoasi o'rtasidagi uchrashuv nihoyat yakunlandi. Hisob 3-2 Namangan terma jamoasi foydasiga. Namanganliklar ushbu o'yinda g'alaba qozonmoqda. Albatta o'yinni kuzatganlar sudyaning qilgan harakatlarini ko'rishadi. Bundan oldin esa Oh!
Mana? Sizlarga aytilgan sudya. Double gol muallifi. Dubl qanday bo'ldi dubl? Ko'rding-ku. Hamma ko'rdi, lekin avas ko'rmay qoldi. Yomon ishtabsan.